Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana, Xudo xohlasa, yana bitta obyektimiz topshirishga tayyor. Gazoblok ishlab chiqariladigan sex. Uzunligi 30 metr, eni 10 metr bo'lgan навес imiz tayyor bo'ldi. Oxirgi mana tepasiga kanyuk qotirish ishlari yakunlanyapti. Xudo xohlasa, kimgaki shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan narxlarda chiroyli qilib qilib beramiz. Kanyuklarni qotirib, hozir ustalarimiz tushadi.